Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Kuni kecha Uzerways o'zining rasmiy ijtimoiy tarmoqlari va rasmiy veb-saytida bort kuzatuvchisi, ya'ni stewardessa kasbini egallashni xohlagan nomzodlar uchun e'lon berdi. E'lon shu nomzod yoshlar ko'rik tanlovdan o'tgandan keyin o'sha o'quv mashg'ulot markazida boshlang'ich o'qish jarayonini boshlashadi. Bu videoni tayyorlashimizdan maqsadimiz ushbu imkoniyat haqida imkon qadar ko'proq yosh qizlarimiz xabardor bo'lishligini xohladik. Chunki bort kuzatuvchisi kasbi barcha yoshlarimizning, ayniqsa qizlarimizning orzusi hisoblanadi. Eng quvonarlisi, o'quv mashg'ulot markazidagi to'lov Uzbekistan Airways tomonidan qoplab beriladi. Endi ko'rib turganingizdek, veb-sayt orqali berilgan talab va hujjatlar barchasi o'sha rasmiy veb-saytda ko'rsatilgan. Nomzod taqdim etishi zarur bo'lgan hujjatlar bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Asosiysi o'sha O'zbekiston fuqarosi bo'lishligi. Qolgan barcha hujjatlarni to'plasa bo'ladi. Keyin oxirgisida mana anketa bo'lim bor. Anketani yuklab oling tugmasini bosgandan keyin anketani to'ldirib chiqasiz. Anketa rus tilida berilgan, hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Asosiysi bu yerda o'sha nomzodlarga qo'yilgan talablar. Nomzodlarning asosiy talablaridan biri nomzodlarimiz 18 yoshdan kichik va 25 yoshdan oshmagan bo'lishi kerak. Qolgan barcha talab va shartlar menimcha biz o'zbek qizlari uchun barchasi deyarli bor. Barcha hujjatni to'ldirib, hujjatlarni to'plaganimizdan keyin mana men belgilab ko'rsataman. Belgilab qo'yilgan mana ci.school@uzerways.com elektron manziliga jo'natiladi va keyinchalik o'sha обратный ответ, ya'ni o'sha xodimlarning javobi kutiladi. Agar ushbu ma'lumot siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, videoni yaqinlaringizga va do'stlaringizga jo'nating, like bosing va biz bilan birga bo'ling.